Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Oktyabr oyida yaxshi niyatda umra safariga boramiz deb kutib turgan hoji akalarimiz va hoji ota, hoji onalarimiz uchun juda katta yangilik qilishda davom etyapmiz, do'stlar. Centrum Holidays bosh ofisiga yetib kelganman. Bu yerda umra ziyorat narxlari keskin tushirib yubordi uka deganlar uchun yetib keldik va sharoitlari oldingi sharoitga qaraganda nisbatan yana yangiladi uka deganlar uchun yetib keldik. Xudo xohlasa, inshaalloh bugun sizlarga to'liq ma'lumotni olib beramiz. Video boshlashdan oldin bir dona like bosib qo'yinglar. Kanalga mehmon bo'lsanglar, albatta подписка tugmasini bosib qo'yinglar. Inshaalloh biz bo'lsam videoni boshladik. Avvalambor assalomu alaykum, Abdulvohid aka. Charchamasdan, tan joningiz sog'mi? Charchab qolmayapsizmi, aka? Inshaalloh oktyabr oyiga ham kirdik, aka. Oktyabr oyi umra ziyoratiga borish narxlarini tushirdik va sharoitlari keskin yaxshilandi degan uchun yetib keldik va sharoitlar bittasi va narx navolarni aytib o'tib ketsak, aka. Xo'p, bo'ladi. Avvalo so'rashib olsam yurtdoshlarimiz bilan. Avvalo assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqda ko'rib turgan hoji ona, hoji otalarim, omonmisizlar? Inshaalloh Centrum Holidays komandasi, jamoasi sizlarni umra sayohatida va umra ibodatlarida ko'rishdan har doim xursand bo'lib kelgan. Endi xudo xohlasa to'liqroq gaplashsak bo'laveradi inshaalloh. Xudo xohlasa, yurtdoshlarimiz ko'p kutilmagan holatda bizga tushadigan savollardan birinchisi, aka, qaysi viloyatlardan reyslar uchilyapti va qayerga uchilyapti? Jiddagami yoki Madinagami? Hozir Jiddaga ham bor reyslarimiz, Madina Munavvaraga ham bor reyslarimiz. Прямой Madinani o'ziga ham reyslar bor, aka. Albatta, Samarqanddan, Toshkentdan, Andijondan, Namangandan va Farg'onadan reyslarimiz amalga oshyapti. Haftada ikkitadan, uchtadan reyslarimiz bor har bitta viloyatimizda. Uni orasida telefon qilishsa, Madina Munavvaragami, Makka Mukarramagami reyslar jadvali almashib turibdi. O'shani hisobiga aniq bitta kunda aytolmayapmiz. Centrum Holidays kompaniyasi o'zi hozir главный ofisda turganingiz hisobiga biz reys ko'p qo'yamiz. Boshqa reklamalar ko'rayotgan bo'lsangiz, to'rtta, beshta kunda aytyapti. Man unday deyolmayman, chunki bizda bir oyda 30ta ham reys bo'lib ketyapti, 40ta ham reys bo'lib ketyapti. Tushunasiz, bir kunda ikkitadan reys uchirgan kunimiz ham bo'lyapti. Bo'ldi. Ya'ni siz aytmoqchisizki, hozir, aka, bir haftada ikkitadan reys uchirilyapti har bitta viloyatda har deyapsiz, bitta aka. viloyatda. Bo'ldi, demak, bemalol aloqaga chiqib, o'zlaringiz istalgan savollaringga javob olishlaring mumkin yoki o'zlaringiz istalgan sanalaringga borish imkoniyatlari bor Xudo xohlasa, yurtdoshlarimizga. Inshaalloh bor. Bo'ldi, aka, keyin yana bir asosiy savollardan biri, yurtdoshlarimiz ko'p kutilmagan holatda narx navolarni aytib o'tib ketsak, misol, Samarqanddan reys bor deyapsiz, Toshkentdan bor deyapsiz va vodiydan bor deyapsiz. Narx navolari bir xilmi yoki narxlar o'zgarib turadimi? Ho'p, narxlar sentyabr oyiniki o'zi ko'rdingiz, juda past chiqardik. Endi oktyabr oyinikini ham xudo xohlasa past chiqarishga harakat qilyapmiz. Oktyabr oyida inshaalloh narxlarimizni 1050dan 1100gacha qo'yyapmiz. Ha, telefon qilishsa, Madina Munavvaraga bo'lsa jicha qimmatroq bo'ladi, chunki Jiddaga qo'nishsa 6-7 soat разница qiladi avtobus. Madinaga yurish uchun. Madina Munavvaraga tushsa, 1 soat, 1,5 soatda Madina Munavvarada bo'lishadi, Rasulullohni huzurlarida bo'lishadi, salomga ham kirishadi bemalol, Rasulullohni ziyorat qilishga ham yanada ichilaridagi yonayotgan muhabbatni ancha o'chirishga yordam bo'ladi. Borganingizdan keyin, Rasulullohni ko'rganingizdan keyin o'chadi. Demak, Madina Munavvarada ko'proq bo'lish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Ya'ni Madina Munavvaraga uch 6-7 soat yana o'sha Madina Munavvarada qo'shimcha vaqtlari bo'ladi Madinaga Bo'ldi. tushsa. Tushunarli, aka. Inshaalloh. Jiddiy qaraganda Madina Munavvarani narxi jicha qimmatroq yuradi deyapsiz. 50 dollar atrofi yo 70 Разница dollar qilib turadi. atrofida разница qilib turadi. Man sizga aniq summa aytmayotganim, siz hozir ko'rayotgan videoyingiz, xudo xohlasa, yolg'on bo'lmasa, Centrum Holidays bosh ofisida olyapti. Ha, birortasi bosh ofisda olyapmanmi deyaptimi? Siz videoda ko'rayotganingizda har doim bitta narsaga quloq soling. Tur listini bu yerga qo'yib olyapman. Man tur listini qo'yib olgan sabab, mana hamma ma'lumot shu yerda bor, to'liq ma'lumotlar hammasi shu yerda bor. Inshaalloh siz yolg'onchi firmalarga uchrab qolmang. Siz ishonmasangiz, ofisimizga keling, ofisimda pasport qabul qilib olaman, a sizga счёт raqam bera olamiz. Centrum Holidays kompaniyasi o'zi bank orqali to'lagan to'lovingizga kvitansiyalar berayotganigacha chiqarib bera olamiz. Shu darajada ishonib gapiryapman. Birorta videoda boshqa tur firmani videosida ko'rdingizmi? Yo'q. O'shuning uchun rahmat shunchalik yurtdoshlarimizga. Siz ishonchli firmani, aka, reklama qilaman xolos deb manga gapirdingiz. O'tgan gaplashganimizda aytdi, aka, man ishonch dokumenti bo'lsa, muammo bo'lmasa reklama qilaman, aka, o'tgan yili qildim, qanaqa muammolarga uchradim deb o'zingiz gapirib To'ppa to'g'ri, aka. Noto'g'ri bo'lgani yo'q, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. O'zim shu Centrum Holidays tanladim, o'zim sharoitlarni o'rgandim. Saudiyadagi гостиница larni menga videolarni ko'rsatishdi, sharoitlar, oziq ovqatlari, hoji olib yurgan ellikboshlarni tanishtirishdi, aka. O'zimga ham manzur bo'lgani uchun yurtdoshlarimizga ham ilinib keldim, aka. Xudo xohlasa, qarang, odamlar Rossiyada yil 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 ishlayapti. Ota onamni umramni qabul jo'nataman. Ota onam yaxshi turfirmadan borsin, man ota onam uchun bitta ishlayapman. Hamma farzand, man ham, siz ham ota onamiz uchun ishlaymiz bu dunyoda. To'ppa to'g'ri, aka. Ota onamni rozi qilsam, manga ota onam, onamni oyog'i ostida jannat deyapti, ha. O'shuning uchun ota onalarimizni birinchi rozi qilish uchun yaxshi turfirmadan jo'natishimiz kerak. Borganimizdan keyin xunuk holatlar bo'lmasin. Rossiyada qiynalib ishlayaptimi bolangiz, ha, sizni jo'natyaptimi? Siz o'ylang: mani bolam Rossiyada ishlayapti, mani bolam shunchalik manga pul topib ishlab, mani umraga jo'natdi. Siz ham hojona borganingizdan keyin hojada borib yotib olmang, borib chiqqaningizdan keyin ibodat qiling, Rasulullohni huzurlariga kiring, Makka Mukarramada shunaqa tavob qilingki, ertaga farzandingiz u yerda baraka topsin siz jo'natgandan keyin. Xafa bo'lmanglar, jicha qattiq gapirib yuborgan bo'lishim mumkin, lekin jonim achigandan gapiraman. $1000 pul, uka, kichkina pul emas. To'ppa to'g'ri, aka. Qiynalib kimdir ishlayapti. Siz bilan man bir kunda topayotgandirman, ha? Yo 10 kunda topayotgandirman, kimdirlar yillab ishlashi $1000 pul. Rossiyada O'shuning ishlayotgan uchun jicha yurtdoshlarimiz- iltimos qilib qolamanki, mandan ketyapsizmi, iltimos, o'sha narsani o'ylang. Iltimos, Centrum Holdings kompaniyasi sizga shunchalik sharoit qilib beryaptimi, narxlarni arzon qilib beryaptimi, Xudo xohlasa, bundan keyin ham arzon qilib beradi. Faqat farzandim yo bo'lmasa o'zim qiynalib pul topdim yo to'plab ota onam jo'natyapman degan tarzda iltimos qilib qolamanki, birinchi borishimizdan oldin jicha o'zimiz bilan o'zimiz xulosa qilib olaylik. Borganimdan keyin bu ibodat qilaman yo bu ibodat qilaman degan gaplarni aytib olaylik. Ming bor uzr, qattiq gapirib yuborgan bo'lsam. To'ppa to'g'ri, aka. Sizga Yo'q. Ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringizga, yaqinlaringizga qattiqroq gapirib qo'ydim. Mani kechirishadi degan umiddaman, Xudo xohlasa. Endi Achchiq bo'lsa ham haqiqat. Bu gapingiz ba'zi bir odamlarga tegishli, hammaga emas, shuni aytib o'tib ketaylik. Tushunish degan umiddamiz, aka. Endi Madina Munavvara va Makka Mukarramadagi гостиница masofasini bitta aytib bersiz, aka. Ho'p, Madina Munavvarada 300 dan 400 metrgacha orada гостиница bo'ladi. Makka Mukarramada 1,5 dan 2gacha bo'lgan гостиница lar masofasi bo'ladi. Lekin man buncha vaqtda kirasiz deb aytib ololmayman. Chunki probka mahal bo'ladi yo probka emas mahal bo'ladi. O'shunaqa holatlarda man lekin kilometr ayta olaman. 1,5-2 kilometr kilometr oralig'ida. Makka Mukarramada, Madinada 300 metrdan 400 metrgacha bo'lgan masofa, Xudo xohlasa. Bo'ldi, aka, bular tushunarli. Endi Madina va Makka bo'ylab, aka, sayohatlar shu firma ichida bo'ladimi yo отдельно yoqqa borilganda pul to'lovi bo'ladimi, Yo'q, aka? mana Madina Munavvarada, Makka Mukarramada 10 dan oshiq sayohatlarimiz bor. Arafat tog'i, Uhud, Jamrat, Qizil dengiz, Rojihiy, ha, ket sayohatlar juda ko'p. Xurmo bog'i ham bor shular ichida. Ha, biz xurmo bog'i ham bor. Biz faqat o'sha yerga olib boramiz. Qizil dengizga borsak, kemaga olib chiqamiz deyapman. Olib boramiz. 10 riyol, 15 riyol bo'lishi mumkin. O'zbek so'miga 20 ming, 30 ming atrofida pul bo'ladi. U unaqa katta summa bo'lmaydi. Bu kemaga chiqish. Chiqish. O'shuning uchun har doim aytamiz, 14 kun umraga necha pul olib olsam bo'ladi degan savol ko'p berishadi. Man aytaman, yoshi kattalar bo'lsa 200 dollardan 300 dollargacha расход ingiz. Qanaqa расход? Bizga ja ketsa bir 10 dollar, 15 dollar pul ketadi. Unaqa katta pul ketmaydi. Qizil dengiz va boshqa joylarga xurmo olishingiz bor. Ha, farzandlarga har xil narsa olishingiz bor. Narsa olishingiz bor, nevaralarga narsa olish bor, farzandlarga narsa olishlar bor. Tabarikda. Yana siz o'sha yerga qaytib borasiz, kimdir san'atga narsa olgani boryapsanmi? Bitta ham to'lib yotibdi-yu degan gaplar juda ko'p. Yo'q, siz o'sha yerdan tabarik bir narsa olib, hadyada. Odamda ko'ngil bor, o'sha Ko'ngil, narsani o'sha narsa, bersa o'sha narsani bersa xursand bo'lib xursand bo'ladi. Xudo xohlasa. Bo'ldi, aka, bular tushundik. Xudo xohlasa, endi 14 kunlik umra sayohati, aka. 3 kun Madina Munavvara, 11 kun Makka Mukarrama deyildi. Xuddi shunday. Reyslar qayerlardan tushirilishini aytildi. Endi O'zbekistondan uchadigan yurtdoshlarimizni ayrim qismi yoshi katta odamlar, o'zingiz bilasiz, aka. Saudiya Arabistonda ko'pchiliklar kommentariyaga yozishadi. Kalaskalar bormi yoki doktor xizmati bormi? Shunaqa savollar, mayda savol o'zi aslida-yu, ko'pchilik nazariga ilmaydi o'zi qo'pol qilib aytganda, lekin asosiy narsalarda bular. Shikoyat tushadigan narsalar. Xo'p, qarang, Madina Munavvarada 3 kun bo'lishgani hisobiga u yerda doktorimiz yo'q. Makka Mukarramada albatta, Xudo xohlasa, birinchi yordamni beradigan doktorimiz bor. Faqat birinchi yordam nima? Mabodo tomog'ida og'rib qolgan bo'lsa, dori beradi. Ikkolingiz bo'lsa, ikkolingizni qilib qo'yadi. Lekin o'zi tashxis qo'yib, o'zi bir narsa qila olmaydi. Ha? Doktor xizmati birinchi yordam nima kerak bo'lsa, shuni qila oladi. Undan Давление o'tadi. o'lchash, yoshi kattalar Давление давление. o'lchash, boshqa ishlarni bemalol qilib beradi. Bo'ldi, aka, bu tushunarli. Kalaska xizmatichi, aka? Kalaska xizmatini bu yerdan olib olsa, bagaj hisoblamaydi. 7 kilo, 10 kilo, 20 kilo hech qanaqa bagaj hisoblamaydi. Aeroportdan samolyotgacha, samolyotdan naytovonda aeroportgacha olib tushib beradi. Ha, o'zlari aravachalari bo'lsa. Lekin biz aravacha bermaymiz. Haramdan vaqf aravachalarini olib berishga yordam qilishimiz mumkin. Ya'ni mehmonxonani o'zini nima aravachalari bor deb eshitganmiz-da. Xo'p, bo'lsa uni olib beramiz. Masalan, bizdan Hos Centrum Holdings kompaniyasining juda ko'pchilik boryapti. Ha, ko'rayotgan bo'lsa, ijtimoiy tarmoqda judayam ko'p borishyapti. Bir oyda 1000 ta ham chiqar ekan, bu 10 000 ta ham chiqargan oy bor. Bir aniq soni yo'q. O'shuning uchun гостиница ni eshitadi, 10 ta bo'ladi, beshta bo'ladi, ortidoni bor, buzug'i bor, ha? Aravachani g'ildirayib ketgani bor, qiyshaygani bor. Undan ko'ra bu yerdan 100 O'zlari dollarga olishgan, ha? Misol, besh kishi ketyapsiz, 5000 dollar to'lov qilsa, o'lib ketsa, shu 100 dollarga bitta aravacha onangiz uchun olib bering. Ha, mazza qilib, yangi aravachada qiynalmasdan tavoflar qilsinlar. Xudo xohlasa, yurtdoshlarimizga tushunarli Xohlasa. bo'ldi degan umiddamiz. Layk bosmagan bo'lsangiz, layk bosib qo'ying, kommentariyaga "omin" so'zini yozib ketsangiz, inshaalloh juda chiroyli bo'ladi. Xudo xohlasa. Bundan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.